Assalomu alaykum rahmatulloh aka uka va jigarlar. Xudo xohlasa Qo'rg'ontepa tumani hayvon bozori Qo'chqor bozor tomonga o'tdik. Qo'zi qo'chqorlar, katta semiz qo'chqorlar bir narx-navolar bilan tanishib o'tiraman. Bugun sanamiz 31 may 2026 yil, haftaning yakshanba kuni. Xo'p, sizlarga hozir bir qo'zi qo'chqorlar, katta semiz qo'chqorlar narxlari bilan tanishtirib boraman. Like bosib obuna bo'lib qo'ysanglar xursand bo'lamiz. Inshaalloh manfaatli videolar qilib boramiz. Shu 11 ta qo'zi qo'chqor 3 million 700 ming so'mdan bitta joyga baraka yo'q endiroqda. 3 million 700 ming so'mdan baraka yo'q aka uka jigarlar. Alaykum assalom. Aka, sizlar charchamasizlar? Nechi pul deyapsizlar? 6 million deyapman. 6 million. Savdosi bo'ldi? Nechi pul so'rayapti? Xo'p, jigarlar. Savdosi 5 million 250 ming so'm bo'pti. Savdosi 5 million 250 ming so'm bo'pti. 6 million kam bor deyapti egalari. Nechi pul oldi aka? 13 million 400. 13 million 400 ga. Assalomu alaykum. Uchovi 13 million 400 ga. Uchovi 13 million 400 ga baraka yo'q aka jigarlar. Uchala qo'chqor 13 million 400 ga. Assalomu alaykum. Charchamang. Charchang. Bo'lyapti. Yuring chopib. Aka mana bu yerda. Xo'p, akalar. 6 million 250 ming so'mga baraka yo'q. Shu qo'chqorimiz 6 million 250 mingga baraka. Nechi pul yo'lda? 12 million 450. 12 million 450 ga baraka shu katta qo'chqorimiz. Arqon xolos. Arqon to'g'ri. Arqon. 12 million 450 ga baraka. Shu qo'chqorimiz 12 million 450 ga baraka bo'ldi aka ukalar.